assalomu alaykum aa, bu videoda mana shu ko'rib turgan belgichalarni значокларды chiqarish yo'lini ko'ramiz yarligini emas faqat o'zini chiqarishni ko'ramiz ko'pchilik holatda yarligini chiqarib qo'yganini ko'rganmiz ko'pchilik foydalanuvchilarni Shu uchun video qilishga qaror qildik shu haqida shuni hozir tushuntirib o'tishga ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz Xo'p, buning uchun panel управленia параметры hop okay. keyin персонализация тема va mana shu qismdan параметр значок рабочий стола degan joydan bosib biz o'zimizga kerakli bo'lganlarni птичка qo'yib keraksiz bo'lganlardan птичкаni olib tashlasak znachoklar yo'qoladi agar siz o'zigizga kerakli bo'lganlarga птичка qo'yib okeyni bosadigan bo'lsangiz mana shu значокlar paydo bo'ladi bundan tashqari oddiyroq usulda mishka o'ng tomoni рабочий stolda de, mishkа o'ng tomonini bosib personalizatsiya tema va parametr значок рабочий stolani bosib mana shu qismga kirishingiz mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat